Yetti haligi ko'ngli nozik didi nozik akalarimiz uchun o'tinglar chiroyli mana. Ko'ringlar-da. Hop, aka buni listini qalinligi qanaqa? Listini qalinligi 1-2 sentimetrda list bo'ladi. Aha. Hop, aka bu qanaqa endi? Balotli svetlarimizni shikalan svetida bo'lgan fasonlarimizni. Ya'ni karishnimi shikalan svet. Aka buni hozir. Narxi metr kvadratini 570 ming so'mdan beryapman. 570 ming so'm. Zakaz fason. Hozir qarang, mashina shu turishi nech pulga bitadi, aka? Mana shu turishi. Bularga beraman deyapti. Kraskasi ham o'sha. Kraskasi devo kraska. Devo kraska. Ishonchli. Kraskasi bir oy 6 oyda uchib, yo'lmasa rangi oftoqda issiqda. Rang uchib ketdi go'ra kraskalarimizda. Oyati yangi bozormaki bu yerlar? Yangi bozor Shamshiboy bozori. Do'konlarimizni ko'ryapsizlar. 821 akalar 820. Mana ko'rib turibsizlar. Kichonadagi shvellar qilqon tayyorlab beryapmiz. Profil qilqon tayyorlab beryapmiz. Zakaz asosida mana ikkita yonida tumba chiqadigan ham o'ziga yarasha. Aha. Prostoy tumbadan emas. Ha. Ya'ni hozir bunda eng original tumbalarimizdan. Qalinlikka ham xudo xolisi ishonchli. Bu narsa misol yosh bola buni ushlab yo Teplarda keladigan trimo primular materialga o'xshaydi, lekin bu akalar aslida mana sizlarga temir. Temir ko'rishlar mumkin. Aka Muhiddin aka, bu vabshi boshqacha ekan. To'g'risi men ham shuncha kelib birinchi marta ko'rishim, aka. Gapiringchi buni. Temir bo'lganda ham o'sha eng qalin temirlarimiz. Aha. Rossiyskiy 1.8 qalinlikdagi list. Ya'ni sizga aytayotgan bir qavatligi shu bo'ladi. Ha. Ya'ni bir qavatligi ham yo'qqa bo'lib qolmaydimi degan klient. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining oila a'zolari. Akalar, biz yana Namangandamiz, o'zimizni akalarimizni ko'p obunachilarimiz uje bu akalardan zakaz qilyapti. Hammasi moshni, hamma довольный o'rtoqlar. Biz yana keldik sizlarga yangi tavallar kelib qolgan. Yangi darvozalar ko'ryapsizlar akalar, videoni umuman boshqa, umuman takrorlanmas o'rtoqlar. Vosh udarlardan xudo xolasi sizlarga hozir qo'ldan kelgancha chotki qilib yortib beramiz. Muhiddin aka keling akam, assalomu alaykum. Muhiddin aka oldiga keldik akalar. Xudo xolasa bugun shanba. Videoni ko'rishdan oldin bitta like bosib qo'ysangiz, sizlarga o'xshagan uy solaman deb yurgan akalarimizga as qotadi o'rtoqlar, izlab yurganlar juda ko'p. Ko'raverasizlar. Aka, bizga nimalar bor bugun? Xudo xolisa, yaxshi yangiliklarimiz bor, Mahmudjon. Mana mana shu yangi ishdan boshlasak ham, sizga aytganimizda o'sha oldin sizga va'da qilganimizda eng so'nggi, eng oxirgi yangilik fasonlarimizdan bir qator ko'rinishlarini bir ko'rsatib olsa, materiallarga keyin bir qator to'xtalib o'tamiz. Ko'rasizlar, akalar, umuman boshqacha fason, rangi ham jab bo'ladi-cha buni. Mana, darvozani ko'rinish. Ancha baquvvat qalinligi bilan turibdi ekan. Xo'p, mana yaqinroqdan ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz. Xudo xolisa, listlari 2 qavat o'sha rossiyskiy listdan. Shunkali, mana yaxshilab ovozlargacha. Shunka qilganmiz. Ovozni eshityapsizlarmi, akalar? Hech qanaqa shovqin kirmaydi uyga. Polni o'sha silliq materiallar, xudo xolisa, o'sha qalin qora materialdan ishlatganmiz. Mana gullarga ham addaniy e'tibor beradigan bo'lsangiz ham, xudo xolisa, mana kofkali gullarimizdan, ya'ni chugun emas, bu narsa uzilib ketmaydi, qo'lingizda qolib ketib qolmaydi. Xudo xolisa, moshni materiallardan, o'sha qalin glatkilardan gullarni ishlab chiqarilgan. Zamonlari xudo xolisa, o'sha original yaxshi xizmat qiladigan zamonlarimizdan, ochilib yopilishlari, mexanizmlari shu ishonchli, xudo xolisa, shu eng oxirgi yangilik fasonlarimizdan. Mana shu bir qator tepa qismlarini ham ko'rsatsangiz, mana addenni, mana mana shu bir o'ziga yarasha vid beradigan lazer guldan bo'lgan. Ya'ni lissi. Mana aka, ko'rishingiz mumkin. Hop aka. Xudo xolisa, mana mana shu rossiyskiy shveller to'rt tomonda zakaz asosida tayyorlab beryapmiz hozir. To'rt tomon shveller ekan o'zingizmi? Ha, to'rt tomoni rossiyskiy 12-li. Ha, do'stlar. Shvellerdan. Hop. Shu 12-li shveller o'rtalar rossiyskiy, bu chista qalin. Ovozlar ham o'shin chiqadi, ko'rishlar mumkin. Xo'p, aka, buni listini qalinligi qancha? Listini qalinligi, xo'p, 1.8 2 qavatli bu. Shunka, ya'ni utepleniyesi bor. O'rtasiga ikkita listni o'rtasiga stiklovata qilib shunka qilib beryapmiz hozir zakaz asosida. Endi buni versiyasi 2 qavatli, 1 qavatli. Zakaz asosida o'sha 1 qavatligini ham tayyorlab beryapmiz.
2 qavatligining narxi qancha? 1 qavatligining. Hop, 2 qavatligining kvadrat metrini 1 million 300 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 2 qavatligi 1 million 300 ming so'mdan bo'lsa, kvadrat metri. Agar xuddi shu 2 qavatli emas, 1 qavatli ham xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Hech qanaqa o'zgartirishi, material tomonlama bo'lmaydi. Ha, shu material tomonlama listi 1 qavat bo'ladi. Uni kvadrat metrini 1 million 100 ming so'mdan qilib beryapmiz. Endi bu eng sizga tushuntiradigan bo'lsam, eng material ko'p ishlaydigan, ya'ni eng qalin material talab qiladigan fasonlarimizda. Ya'ni mana bu joylarga ham oddiy listda gipga qilib, ya'ni podyomli qilib ishlab chiqariladi. Har bitta detalda profilchalar o'rnaydi. Ya'ni bu narsalarning vazifasi rezinkalarni o'rnatib berish, ya'ni ustunovka jarayonida ochilib yopilganda ham umuman taraq-turuq degan ovoz chiqarmaydi. Ponni shumka vazifasini bajarib beradigan elementlarni barchasini qo'yilgan profillarni. Do'stlar, hozir buning razmeri qancha? Nechta? Razmeri I-ni 370 balandligi 350 razmer. O'rtacha 13 kvadratli darvozamiz. O'rtacha 13 kvadratli. Ha, har xil buni har xil fasonlari hozir ishlab chiqaryapmiz. O'shani ustida ishlayapmiz. Ya'ni mana mayda-mayda soqqa elementlarini olib tashlab, yana ham saletniroq qilish imkoni bor bu fasonimizda. Ya'ni mana bu elementlarni chiqarib tashlab, bir ikkita elementlarni sal kamaytirib, ya'ni narxida ham sal arzonroq bo'lish maqsadida bir qator gullarni ham ozgina minus qilib tashlab chiqaryapmiz. Bundan ham hali xunuq darajada bo'lib qolmaydi, lekin manga shu saletniroq, bundan ham sal oddiyroq deydigan klientlarimiz uchun tayyorlab berishimiz mumkin. O'zimizga promosiya nomerlarimizga WhatsApp, Telegramlardan chiqishsa, o'zimiz kataloglardan tashlab ko'rsatib tushuntirib o'tamiz. Bu plus tomonida buni agar hozir joyingiz tayyor bo'lsa, xuddi shu darvozani razmeri tushsa, primni olib borib o'rtalab o'rnatib beradi o'rtalar. Shuning uchun yoqqan bo'lsa, sizlarga telefon qilamiz, ekranda bizatni nomerlarni qoldiraman agar dastavkamiz buni ishlayotganda bezplatni olib borib o'rnatib beramiz. Kelishilgan holatda. Narxi ham o'rtalar o'sha kelishilgan holatda bo'ladi. Xo'p, aka, buni hozir 2 qavatligi 1 million 300 dan, 1 qavatligi qanchadan? 1 qavatligi 1 million 100 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 1 million 100 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Rangini ham har xil bor-a? Rangini 3 xil, 4 xil versiyalari bor. O'sha aytib o'tganimdan o'zimizga shu aloqaga chiqishadigan bo'lsa, ponni o'sha o'zimiz tushuntirib, rasmlargacha, misol ranglargacha o'zimiz tashlab beramiz kataloglarni. Keyingisi mana shu oq darvozaga to'xtalib o'tsa, shu hozirgi kunda hammaga o'sha birdan mamnun kelitgan, yaxshi yoqib tushgan rangi ham, ko'rinish jihatidan ham, material tomonlama ham hammasi chotki o'z o'rnida bo'lgan. Buni zakalar uje boshqa dunyo. Buni esa boshqacha darvoza, ranglarini ko'rayotganingizlar, nemis svetda haligi ko'yinozib, bugunozib akalarimiz uchun o'tinglar chiroyli mana. Ko'ringlar-da. Xo'p, aka buni listini qalinligi qanday? Listini qalinligi 1-2 stenkada list bo'ladi. Ikkita yoni, tagi, profilli versiyasi bo'ladi, shvellerli versiyasi bo'ladi. Sodda qilib tushuntirib o'tadigan bo'lsam, kvadrat metrini 600 ming so'mdan 700 ming so'mgacha bo'lgan versiyalarimiz bor. Hozir endi bu vitrinada turganini hisobga oladigan bo'lsa, biz profilli qilib tayyorlaganmiz. Zakaz asosida o'sha shvellerli qilib, bir ikkita qo'shimcha materiallari bor, yaxshi materiallarimizdan o'sha o'zimizga aloqaga chiqadigan klientlarimizga batafsil o'sha ma'lumotlarni berib o'tayapmiz. Akalar, murojaat qilaverasizlar. Metr kvadratini aytdi, kraskasiga javob, aka. Kraskasi o'sha aytib o'tganimizda Yaroslavskiy kraska. Xizmatini qiladigan issiq sovuqqa xudo xohlasa garantiyali kraskalarimizdan biri. Aloqaga chiqib olasizlar o'rtoqlar, o'sha nomerlar va bizda navbatdagi samarasini ko'rsatyapman. Bu esa bunga boshqacha fason, boshqacha rang, boshqacha ko'rinish shakllar. Ko'ringlar mana. Bunisi chokan. Bunisi endi bizga o'sha soddaroq tarifda bo'lgan, misol soddaroq versiya keladigan klientlarimiz uchun o'sha maxsus tayyorlagan yangiligimiz. Siz yaqinroq ko'rsatsangiz, mana shu listlarga bir qator to'xtalib o'tamiz. Listlari ham yangi qolib, yangi versiya. Bu yangilik narsa. Hali uncha-muncha joyga hali bu narsa yetib borgani yo'q. Xudo xolasa o'sha ma'qul kelgan klientlarimiz uchun kvadrat metrni aytib o'taman. Kvadrat metri 570 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Yaxshi materialini. 570 ming so'm 1 kvadrat metr bo'ladi.
Kraskası devu kraska. İşonchli kraska. Kraskası hali bir oy 6 oyda ko'chib yovilmasa rangi oftoqda issiqda rangi uchib ketadigan kraskalarimizdan emas. Yaxshi xizmat qiladi. Akalar bemalol murojaat qilishlari mumkin. Aytib o'tganday, labo joylardagi funksiyalar olib borib o'rnatib beramiz. Bunisi chokan, endi bunisiga to'xtaladigan bo'lsa, bunisi material tomonlama eng yaxshi darvozalarimiz desa ham bo'laveradi. Chunki sababi o'sha hozir turgan holatida ham shvellerlar, listlari ham qalin, listlari ham qalin, zamolari ham o'sha aytib o'tganimizda turetskiy zamo, o'sha 5 tali ko'p keletli. Turetskiy buni ham garantiyasi bor. Bunga ham ishonchli darvoza kerak deganlarga, salatni darvoza kerak deganlarga mana shu fasonni tavsiya qilyapmiz. O'zimizdan maslahat olgan klientlarimiz uchun. O'sha eng yaxshi oddiy, sodda kraskasi chaqa buni. Kraskasi Matvey kraska, nomi Matvey kraska. Kraskaning o'zi Devo kraska. Hop. Devo kraskani o'sha Matveydan. Narxini o'sha kelishgan holatda 650 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. O'sha aytib o'tganimdagi ikkita yoni, u chekkasi, ya'ni bu chekkasi, tag qismi o'sha rossiyskiy shvellerdan qilib tayyorlab beryapmiz. Do'stlar, bemalol ko'rishlar mumkin. Boshqacha ranglari ham bor-ku buning. Har xil ranglarimiz bor. O'sha endi aytib o'tganimda mana joyimizga sig'maganining sababi har xil ranglarni chiqish imkoni yo'q. Shuning uchun bittadan qo'yamiz. Qolganini o'sha katalog qilib WhatsApp, Telegram orqali tayyorlab tashlab beraveramiz. Bo'laveradi. Aka, bunisichi bunisi. Bunisiga keladigan bo'lsa, bunisi endi koreshniy rang. O'sha shtampovka listlarimizni o'sha oldingi chiqqan fasonlarimiz bo'lgani bilan, lekin hozirgi kunda ham hadoy narsa desak ham bo'laveradi. Chunki hammaga birda ma'qul keladigan fason. Ortiqcha o'sha bachkanali qo'shimcha narsalar, elementlar yo'qligi uchun hammaga birdan ma'qul keladi. Narxi qancha aka bu? Narxi kvadrat metrini 600 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Do'stlar, kvadrat metri 600 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Buni ham dastlabki hamyon ichida kraskalarga javob bo'lsa xizmat qiladigan darvoza. Va biz do'stlar, keyingisi mana sizlarga. Keyingisi o'zgina to'xtalib o'tmasak bo'lmaydigan fasonimizdan bu endi o'zimizni bir yangilik versiyamiz. Shu yaqindan ko'rsatsangiz ham, xudo xohlasa shu listlar ham chiroyli ishlangan. Shu nozik did bilan ranglari ham mana sal salqinroqdan olsangiz, mana oftob nuri tushganiga ham yaxshi bilinmayapti. O'ziga yarasha fasonlarni mana aka ko'rishlar mumkin. Buni list qanchaki qalin? Listini qalinligi 1.2 stenka bo'ladi. Endi odatda buni 1.3 deyiladi. Lekin baribir shtangni sirkulga qo'yilganda u bu narsa 1.2 bo'ladi. Xudo xohlasa o'sha listlarga, kraskalarga, korobkalarga garantiyasi bor narsa. Narxi qancha buni? Xo'p, narxiga keladigan bo'lsa, kvadrat metrini 650 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. 650 ming so'm bor, kvadrat metrini tayyorlab beryapmiz. O'sha kelishgan, kelish xil rangi bor. Har xil rangi bor, o'sha kelishuv asosida buni ham 650 ming so'mdan ham xudo xohlasa kelishtirib beramiz o'sha razmerlarga qarab. Klientlarimiz uchun. Navbatdagi do'stlar, mana sizlarga уже buxar уже другой, deymi? Navbatdagisi endi razmerini ham aytib ketay, biroq balandligi 280, eniga 3 metrli. Menga shu razmer ham tayyor. Misol, manaqa shunaqa razmer kerak degan klientlarimiz uchun ham shuni o'zini ham olib o'rnatib beraveramiz. Materialiga keladigan bo'lsa, materiali ham xudo xohlasa, aytib o'tganimizda bizda hammasi ishonchli materiallar. Taglari ham o'sha rossiyskiy konteyner profil qilib qo'yganmiz, ya'ni moshina kirganda izilmasligi uchun, ya'ni baribir darvoza yuvilgandan keyin past qismiga suv to'planadi. O'sha suvda chirmasligi uchun o'sha abdin rossiyskiy qilib qo'yilgan. Narxi qancha aka buni hozir? Narxini metr kvadratini 570 ming so'mdan qilib beryapmiz. 570 ming. Zakaz asosida. Hozir qarang, mashina shu turishi necha kunga bitadi aka? Xuddi mana xuddi shu turishi 5 million atrofida tayyor bo'ladi. Shu razmerga, ya'ni bir o'rtacha 9 kvadrat razmerga. Aytayapman, endi 100 ming, 200 ming so'm sal nari beri shu 5 million atrofiga tayyor bo'ladi. Har xil rangi bor bu. Har xil ranglari bor. Olasi ochiqroq svetli berasiz, olasi o'zingiz yerda. Shu klient xohishiga asosan har xil rangga tayyorlab beraveramiz. Do'stlar, liboy rangi bor, o'rtoqlar, liboy fason. Molosini mana qilib beraman, burchagini mana qilib beraman. Menga mana aksiz ko'proq qaysilar to'g'ri. Abizatlar sizlar bilan maslahatlashgan holatda zakazini yetkazib beramiz. Shuning uchun xijolat bo'lmasdan, cho'chimasdan bemalol telefon qilishlari mumkin.
Ve bizde dostlar bu yerde bana bir tane giden bakaybat darozalar kurduğumuz. Uje bu çarkonun sütürtü olarak muşun türüpü öz görünüşü yanat yaptı. Yapana kadar yine kadar görüşüler mümkün olan. O bakayım ne yapıyor şimdi bunda? Şimdi bu fasonumuzu keledik on bu ise. Şimdi bu addenli bir versiyamız. Yani hibrit fason. Yani bir kol mehneti hem aralaşışı var bunda. Stano'daki listlerimiz hem aralaşması var. Yani her biti detallı op şekli bir toplap şu versiyonu işlep çıkarganımız. Daha olası hazır gökünde en yakışı fasonlarımızdan en şu moyda bulutken fasollarımızda desegen bulaya verildi. O bunu ne arkadaşlar peki? Bunun narxini kvadrat metrini 650 milyondan 750 milyongacha tayyorlab beryapmiz. Materialiga qarab, buni ham har xil ranglari bor, har xil ko'rinishda boshqacharoq fasonlarimiz ham bor. Xo'p. Kelishuv asosida xudo xohlasa, kelishgan holatda klientlarimizni ham rozi qilib, chiroyli olib borib o'rnatib beramiz. Dastavkalari o'sha aytib o'tganimiz hammasi shuni ichida bo'ladi. Kraskasiga ham javob. Balki kraskasiga ham xudo xohlasa imkoniyat darajasida kraskalarni ham 2 xil, 3 xil versiyalari bor, tushuntirib o'tamiz. Hammasi ishonchli kraskalarimiz. Ekrandagi nomerlar ko'rsatinglar, telefon qilsanglar bundan-da ko'proq ma'lumotlarni beradi aka. Shuning uchun qo'rqmasdan bejavob telefon qilaveramiz. Aloqaga chiqinglar. Evet, körüler sizlerge nabat takizini korkutamadan uca boşkaçı körünür, boşkaçı usunur. Bana, nahkan çeke bunu, metre kadar. O şey, bunu hem ait ötkenimde, bundan olduğun şu hibrit fasonlu bu ikisi, yani saletni versiyesi. Biliyorum, bu da kolası, şu kilişken kolatta, materyaller bu da kolası işonçli. Listleri hem, hani yolları hem, yonları hem, şiveliler, evet. Hizmetini kıladık o materyallerin işletilgen. Görüyorsunuz, bıraklar. Şu hibrit fasonlu bu saletni versiyesi. Bunun hem şu kvadrat metre 650 milyondan 750 milyondan tayyorlab beryapmiz. 650 milyondan 750 milyongacha o'rtoq tayyorlab beryapmiz. Mana zamonlar siz xohlagan uslubdagi. Mana zamonlarni ham ko'rsatib o'tsangiz, zamonlar ham o'sha ishonchli 5 yillik garantiya deb yozilgan. Garantiya sertifikatlari bilan sertifikatlari bor. 5 yil ichida bemalol mavjud bo'lasiz. Uzoqdan ko'rinishida. Xuddi shunaqa, xuddi shunga o'xshash. Mana keyingisi yomon turibdi, prosta buni tepasi setishning masalasi to'g'ri, yopiq. Yopiq deganlarga mana akalarimiz yopiqlarni ham qilib beraveradi. Xo'p, buning narxi qanchaga? Buni metr kvadratda 570 milyondan tayyorlab beryapmiz. Bo'laveradi. Xohlasanglar do'stlar, mana razmeri mana shu bilan bir xil ekan, tushiradi desanglar, ikkovsidan birini to'g'ri beradi, сразу o'rnatib o'rtaga pulni sanab, bemalol ishlab bir kunda bitib ketaveradi. Va akalar, buni ko'rsatamizmi aka? Buni ko'rsatib o'taylik. Bu ham o'ziga yarasha bir jozibali, bir yangilik fasonlarimiz. Har darvozalar xillari. Xullas akalar, bu yerga kelsanglarchi, bor-u, mudin akamda taklolar emas. Haliga birini ko'rib o'qisiz, ikkinchisi o'rga yoqib qoladi. Xuddi shuni qalbimni yuraverasiz. Shuning uchun obязательно bittasi o'sha yerda. Qanaqa endi bu aka? Bu o'sha aytib o'tganimizda bu ham o'ziga yarasha yangilik, qalin materiallar bo'lgan. Shu listlari ham profil kesek, yondor, taglari har tomonlama material iloji boricha eng qalin materiallarni ishlatishga harakat qilganmiz. Ya'ni bu vitrinada turgan hisobiga shu o'ziga yarasha materiallari bilan, kraskalari bilan, fasoni bilan ajralib turadi qolgan darvozalarimizda. Mana shu bir qator tepa qismlarini ham bo'lsangiz, tepa qismlari ham shu katta yaxlit bez ulug' listdan bo'lgan, ya'ni material tomonlama umuman ulug' ishlatilmagan. Behijoat materialiga 100% garantiya beramiz agar xizmatiga ham bo'lsa, garantiya beramiz. Narx qanchaga bo'ladi? Narxini 650 milyondan tayyorlab beryapmiz zakaz asosida. Shu kelishgan holatda baribir ozmoz o'tadigan joylarimiz bo'ladi. O'zimizga promo aloqaga chiqishadigan bo'lsa, yana batafsil bir qator materiallarni narxlarni doho xolasi kelishtirib, hisoblab, roz-rizochilik bilan olib borib o'rnatib beramiz dastavkalari bilan. Bo'ldi, gap yo'q. Bunisi cho'ldan bo'ldi. Bunisi endi salatniroq, o'sha oldinga chiqqan fasonlarimizdan. Har xil ranglari bor, buni ham o'ziga yarasha. Devo kraskada bo'ladigan materiallar, o'sha qalin materiallar bor, o'rtacha materiallari bor. Hozir endi bu vitrinaga qo'yganimiz sal yupqaroq materiallar bo'lgan. Buni ham o'sha zakaz asosida qalin materiallari bor. Kvadrat metrini o'sha 570 milyondan tayyorlab beryapmiz. 570 milyondan kvadrat metr o'rtoqlar, ranglari har xil bor. Bu mana cho'p ko'rsatib ekan o'rtoqlar. Xolasa boshqachasini ham qilib beraveradi deymiz. I o'rtadagi buni fasonlarini ham, gullarini ham aytib mana qilib beringlar desa, xolasa agar 100% sizlar bilan maslahat degan holatda va do'stlar, musofirda yurgan akalarimiz diqqatiga WhatsApp, Telegram o'rtoqlar sizlar bilan har bir qilayotgan ishni
rasmlarini, polni videolarni o'rtaga doklad qilib sizlarga ko'rsatib turadi. Endi o'zgartirsangiz, sizlar bilan maslahat qilib, ishlarni bitkazib beramiz. Xo'p, aka, buni ham liboy razmerda, liboy rangi. Xohlagan razmerda, xohlagan ranglari har xil fasonlarda ishlab chiqarib beramiz. Kelishuv asosida o'sha klientlarimiz qanaqa rang deysa, shunaqa aytgan ranglarda tayyorlab beraveramiz. Bo'ladi. Do'stlar, bizda keyingisi yana bunisi. Bunisi ham o'zi aytib o'tgandek, boshqacha. Ha, navbatga kelsak-da. Ko'rinishi, tashqi ko'rinishi uje moshnaga. Xo'p, aka bu qanaqa yangi? Xo'p, keyingisiga keladigan bo'lsa, bu o'sha qolgan mana bu balotiy svetlarimizni shikalan svetida bo'lgan fasonlarimizdan. Ya'ni koreshniviy shikalan svetda yaxshilab yaqinlashtirib ko'rsatsangiz, har bir elementi o'ziga yarasha, ya'ni bu zavodskiy list bo'lganini hisobga, xudo xolasa, shu moshni materiallar qalinligi ham, mana o'ziga yarasha profillari ham oltilik bo'lgan. 2 ton taglari o'sha zakaz asosida buni ham shvellar qilib tayyorlab beryapmiz. Xolasiya shvellar qiladi, to'g'ri? Xolasiyalar profil qilib qolib bo'ladi. Bu yarasi zakazimiz. Buni narxi qancha ekan? Endi Mahmudjon, buni narxiga keladigan bo'lsa, buni ham shu 650 ming so'm, shu aytib o'tganimda qalin materiallar bo'ladigan bo'lsa, baribir zakaz qiladigan odam har qancha ishi qalin bo'lishiga intiladi. Biz ham shu qalin materialini hisobiga 650 ming so'm, ya'ni razmerga qarab 650 ming so'mdan ham xudo xolisi kelishtirib hisoblab beryapmiz. Ha do'stlar, bemalol qilib olib ketishlar mumkin. Xullas do'stlar, bemalol murojaat qilinglar. Har xil rangga, har xil fason, har xil agar ko'rinish, agar men sizlar bilan bemalol ishlayman, ishlayman, tayyor turdi. Telefon nomerlarga murojaat qiling. Aka, ko'pchilik mendan telegramga yozib so'rayapti-da. Darvozadan tashqari kachela, pachela, qalinchali, palinchali. Bor, bor. Kacheliga ham misol zina, ograждение, surtoklagacha ishlarimiz bor. Hozirgi kunda faqat darvoza qilayotganimizning sababi o'zgina qo'limizda ishlarimiz ko'paygani hisobiga vaqtinchalik kachelalarni to'xtatib turyapmiz. Xudo xolasi mana shu 10-15 kun oralig'ida ham uni kachelalarni ham yo'lga qo'yib yuborish niyatimiz bor. Aka, ekranda turgan nomerlarga murojaat qilishlar mumkin. Bizda asosiy maqsad birinchi o'rinda klient o'rtog'lar, ya'ni o'sha mijozlarni ko'ngliga olish. Sizlar ko'ngliga qarab ish bitadi. O'zbekistonda liboy nuqtasiga dastlabki bor. Aloqaga chiqib, nomerlarga murojaat qilasiz. Darvozamizda shaydosman, bog'och darvoza kerak menga deydigan bratlarimizga o'rtog'lar, uyog'ini ham o'ylab qo'yganmiz. Bir qaraganda qaydalar bu yog'ochga o'xshaydi, haligi seplarda keladigan trimo-primolar materialga o'xshaydi, lekin bu akalar aslida varasi. Temir bo'lishlar mumkin. Aka, Muhiddin aka, bu vabshe boshqacha ekan, to'g'risi men ham shuncha kelib birinchi marta ko'rishim ekan. O'sha sizga aytganimda, o'sha sizga aytganimda temir bo'lganda ham o'sha eng qalin temirlarimizda, ya'ni rossiyskiy 1.8 qalinlikdagi list. Ya'ni sizga aytayotgan bir qavatligi shu bo'ladi. Ya'ni bir qavatligi ham yo'qqa bo'lib qolmaydimi degan klientlarimiz uchun mana o'zingiz urib ko'ring bunga. Men xolis bo'lib siz urib ko'ring. Moshni lekin shaxsan menga yo'q. Rossiyskiy list bo'lgani uchun buni ham bir qavatligi ancha baquvvat bo'ladi. Ko'rinishni ham bir qator ko'rsatib o'tingda. Ko'rishlaring, bunaga bu tepalarini ham qaranglar. Har ikkala marmar tosh tisinglar o'rnatib qo'yganga o'xshab temirmi ham ekan? Ha, hamma detallarimiz temir, list, elementlarimiz bor, gul elementlarimiz bor, hammasi temirdan bo'lgan. Haddini baho beringlar akalar. Sababi ko'ryapsizlar, o'zingizlar tashqi ko'rinishlar ko'rinyapti. Boshlarni payinupga qilib qo'ygan singar turibdi bu akalar. O'zingizlar bir bahosini beringlar aka. Buni gap yo'q, shaxsan menga yo'q. Aka, buni hamma yo'lga javob olasiz. Xudo xolasi, mana material qismini o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib turibsiz. Rossiyskiy shvellar, rossiyskiy les kraskalari, o'sha devo kraskani o'sha yaxshisidan. Xudo xolasi, mana u kraska nomi mebelni kraska deyiladi. Bu kraska o'sha toza hisoblanadi. Xudo xolasi, hamma materiallarga, kraskalarga garantiyasini beryapmiz. Xo'p, hamma yo'lga garantiyalardan kraskaga mushkasiga ham xullas xizmatiga ham javob beradi. Hozir mashina shu turishi necha pul turaveradi aka? Xuddi shu turishi 15 million so'm. 14 million so'm atrofida deyaveraylik. Baribir bozorda 15 million so'm kami bor bo'lib, 14 million so'm atrofida bo'ladi. Nima gap yo'q. Gap yo'q aka, murojaat qilasizlar. Keyingi qaysaki,
Keyingisi mana shu to'g'ridagini ham bir ko'rsatib o'tardim-da, bu ham bir o'ziga yarasha bir yangiligimiz. Bunisi ham dahshatdan, bunisi ham mo'shib stomatolar, bunisi ham nazarida mana. Bir-biriga o'xshamaydigan darvoza. Kuretskiy zavod, agar tashqi ko'rinish to'rtta svetda, listini qalinligi qanaqa? Listini qalinligi 1-2 tengada bo'ladi. Shart o'tganimizda 1-3 deyilgani bilan shu to'g'risini ro'y-rost aytadigan bo'lsa, 1-2 tengada bo'ladi. Bo'ldi, gap yo'q. Narxi qancha bu? Narxini 650 ming so'm tayyorlab beryapmiz. Endi zakaz asosida har xil materiallari bor. Ya'ni imini hammasi 650 ming so'm ekan yoki 570 ming so'm ekan deb bo'lmaydi. Zakaz qiladigan odam baribir 650 ming so'mlik tarifi eng qalin hisoblanadigan. Misol, ikkita yo'ni tagi shivellar, zamolari shu ruchkalari Turetskiy. Leslari qalinligi 1-2 tenka bo'ladi. Shu zakazni versiyasi shu 650 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz. Gap yo'q. Do'stlar, murojaat qilishlaringiz. Navbatdagi istak aka. Navbat. Do'stlar, keyingisi mana sizlarga Malosh svetda ko'ngil nozik brandlarimizga istakchiga o'xshatib, men ham ko'ylar, aylan, o'zi bo'lgan ikkita rangdan chiroyli qilib, fasonda yaratib, bitni berib qo'ygan. Bir qarashda ko'ringlar aka. Aka, endi Mahmudjon bu aytib o'tganimizdagi Yaroslavskiy kraska, o'sha listlari 1-2 tenka, ikkita yo'ni tagi shvellar qilib ham tayyorlab beryapmiz, profil qilib ham tayyorlab beryapmiz, zakaz asosida mana ikkita yo'nida tumbichkalar ham o'ziga yarasha. Yaxshilab ko'rsatib o'tingda, bu prostoy tumbadan emas. Ya'ni o'sha hozirgi kunda eng original tumbalarimizda. Qalinligi ham xudo xolisi ishonchli. Bu narsa misol yosh bola buni ushlab yo bir harakat bo'lsa ham bir tushib ketadigan narsa emas. Polni temir, les. Hammasi temir, shpakulovka. Umuman xudo xolisi shpakulovka bu choklarga umuman ishlatilmaydi. Ya'ni o'ziga ishlatadigan choklargacha shpakulovkasi o'zi bo'ladi. Ya'ni les qismiga, profil qismiga yoki karobka qismiga umuman shpakulovka tegmaydi. Bo'ladi. Aka, narxi qancha bu? Narxini o'sha kvadrat metrini zakaz asosida 650 ming so'mdan 700 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Kraskalargacha ko'rinish mahsulotlarimizga xudo xohlasa garantiyasini beramiz. Agar murojaat qilinglar, xudo xohlasa ekrandagi nomerlarga arizadan telefon qilsa, bitta emas ikkita nomerga yozib qo'yaman. Telegram, WhatsApp chet tillaridan bemalol olib ketishinglar mumkin do'stlar. Xo'p, akalar, mana sizlarga bu yerda bahaybat gantli darvozani ko'rsatamiz. Bo'shib qalin, hali videoni ko'rsataman buni. Bu safar ham o'rtoq ko'rsatyapman sizlarga moshnikdan. Aka, qanaqa edi bu list qalinliklari? Listini qalinligi o'sha har doimgidagi rossiyskiy 1-8 ikki qavatli darvozalarimiz, ya'ni ravotlarimiz. Shu yaqinroqdan materiallarni bari ko'rsatib bir qator to'xtalib o'tib ketamiz. Ya'ni ikki qavat shumka bo'lgan, mana o'zingiz urib ko'ring, tekshirib ko'ring. Ya'ni bu общий klassini oladigan bo'lsa ham 1 tonnadan og'ir vazmin darvozalarimiz, shu gigant darvozalarimiz. Qonni quyma material, rossiyskiy shvellar, rossiyskiy les, ichki profillari ham, ya'ni glatklari ham qonni quyma bo'lgan. Soqqani uyda saqlaydigan brandlarga kerakli darvoza ekan, o'rtoqlar. Mana dushman ham kira olmaydi, o'g'ri ham o'ta olmaydi. Xo'p, pashcha ham uchib kira olmaydi, ko'ryapsizmi? O'sha plotniligi o'sha tashqi ko'rinishi ham aytib turib darvozam aka, ko'rsangiz. Bu hozir mokri svet, aka. Mokri asfalt svetimiz, ya'ni har xil svetimiz bor, har xil fasonlarimiz bor. Ya'ni shu vitrinalarimizga sig'maganining sababi siximizdan olib chiqa olmadik. Aka, shu katalog rangi bor. Katalog asosida har xil fasonlargacha tashlab beramiz. Narxi qancha bo'ladi? Narxi 1 kvadrat metrini 1 million 300 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. 1 kvadrat metr, 1 million 300 ming. O'sha rossiyskiy tovarlar, ishonchli materiallardan bo'ladigan bo'lsa, shu 1 million 300 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Do'stlar, telefon qilib olib ketaveramiz. Mana sizlarga bugun ko'rsatgan darvozalarimizni obezatinga murojaat qilinglar. Bo'ldi. Hammalarga omad, bitta-bitta like bosib qo'yinglar, boshqalarga tarqatinglar, voy birodlar. Va do'stlar, manzil deganlarga manzil o'sha Namangan viloyati yangi bozorimizda bu yerlar. Yangi bozor Shamshiboy bozori. Yangi bozor Shamshiboy bozori. Do'konlarimiz ko'ryapsizlar. 821 akalar 820. Mana ko'rib turibsizlar. Bemol kirib akalarimizga Muhiddin aka desalar, hamma tanib akalar. Do'konni ko'rsatinglar desalar ham Muhiddin aka do'konni biladi, ko'rsatib turadi. Kelar akalar, hammasidan go'zallarini olib ketaverasizlar.